Assalomu alaykum Agra House obunachilari. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Zafar aka, yaxshimisiz? Vallamiz. Ishlardan charchamayapsizmi? Ha, rahmat, Allohga shukr. Mana hozir bugun 25-sentyabr, Yuqori Chirchiq tumani Ikota degan joyga keldik. Bu yerda bizani gibridimiz, bodring gibridi Nemo Satus firmasining Nemo degan bodringi ekilgan. Endi Zafar aka, hozir bu qanaqa qilib ekilgan? Urug' yerga tashalganmi, ko'chat qilib ekkanmisizlar, qachon ekkansizlar? Shu vaqtda ozgina bizga ma'lumot bersangiz. Ha, bu Nemo gibridimizni 28-iyul kuni urug'ini ko'chatxona, o'zimiz ko'chatxonamiz bor. 15 sotka o'shani urug'ini tashab turib, u yerda 12 kun, ya'ni 10-avgustgacha shu yerda ushlab turib, 10-avgustni yerga qadaganmiz. 10-avgust yerga qadaganimizdan keyin sentyabrda 10-dan terish boshlaganmiz. Ya'ni 10-avgustda yerga o'tkazganmiz, issiqxonaga ko'chat qilib ekilgan yerdan. Yerga o'tkazildi. 10-avgustdan terimni boshlaganmiz keyin, xudo xolasa. Ha, 10-sentyabr. 10-sentyabrdan terimni boshladingizlar. 10-sentyabr terim boshladik. Orada 40 kundan sal oshiq o'tib, urug'ni tashalgandan 40 kundan hosilga kirish boshladi. Birinchi hosil. Ko'chat ekilgandan keyin bir oyda. Yaxshi. Hosildagi yaxshi gul ushlashlari, ya'ni gul har bir bo'g'im oralig'ini kattaligi, ya'ni har bir bo'g'imdan chiqayotgan gul soni boshqa gibridlarga nisbatan yuqori, keyin gul tutishi ham yuqori, ushlab turish mana mevalarni o'zi ko'rinib turibdi mana. Endi hozir vidi bozor uchun zo'r. Yaxshi, hosildorligi zo'r. Ayniqsa mana bo'g'im oralig'ining ingichkaligi, keyin har bir chiqayotgan endi qancha gul chiqsa, ko'p chiqsa, shuncha variantda bu. Ya'ni yuqori hosildorlik degan. Bu ishamasa bo'shab ketadi, bo'shab ketadi. Ya'ni gul to'kish yo'q, lekin terim boshlanganiga 15 kun bo'ldi, shunaqami? 15 kun. 15 kundan beri terim qilyapsizlar. Hozir 15 kunda, tak, 15 kun bo'lgan bo'lsa, 2 kun dam olgan bo'lsa, 13 kun terilgan 15 kunda. Ha, boshida 13 kun terdizlar, endi bu yog'iga 13 kun har kun teriladigan bo'ldimi? 15 kun ichida 13 kun terim bo'lgan. Ha, 13 kun har kun terim bo'ldi. Bozorda buni qanaqa qabul qilishyapti endi bu? Mana bu hozir bitta mevasini uzib olamizda. Bozorda bozorga vidi juda chiroyli, ingichkaligi, uzunligi, kaltaligi, yana bleski, yaltiroqligi zo'r. Bozorda sotuvga zo'r. Ya'ni bitta nafar gulini ushlab turish ham zo'r. To mana shu uchidagi guli ham haligi bitga oshirar ekanda, to olib turib paketga solib bozorga borguncha turadi. Hozir pufkani ham ko'rsangiz, buni taxlayapti, bir tomon splashni gul paketda dumi bilan turibdi. Ya'ni gul tutishi ham zo'r. Endi ichida hosildorlik nimalari, hammasi ajoyib lekin. Mana hozir mevasini ichini ko'rsatamiz. Mevasini ichi to'liq mana bunaqa pukak joyi yo'q. Ya'ni nima deyman, pustishga emas. Ta'mi qanaqa buni? Ta'mini o'zingiz yeb ko'rdingizmi? Yeb ko'rgan masalan, o'sha ta'mi yaxshi, ajoyib o'rtadagini. Zo'r. Ta'mi shirini. Ta'mi ham yaxshi, suvligi ham yaxshi. Mana bu Nemo navimizni hosildorligi mana ko'rishlaringiz mumkin. Bu yerda endi hali nimalari kerak tomonlari, bodringning o'zi navda kerak tomonlari, bo'g'im oralig'i qisqaligi, keyin har bir bo'g'imda qancha meva chiqarishi. Mana bitta meva katta qilgan bo'lsa, mana orqada mana qancha bitta bo'g'imda mana 10 talab yoki mana 8 ta, 5 talab chiqargan har xil. Ya'ni bu qancha ko'p chiqargan degani, shuncha ko'p variant degani, ya'ni hosildorlik degani. Mana bu kuzatuvchilar, uzr, gapingizni bo'lim, hozir masalan 10 ta meva chiqarib, 10 tasini ushlamasa ham, shuni yarmi yoki 6 ta, 7 tasini ushlasa ham bu yutuq deganida. Shunday, shunday. Qancha ko'p mana bu ko'rak chiqarsa, meva chiqarsa, shuncha ko'p ushlash imkoniyat degani, ha, imkoniyat degani. Ya'ni navbat-navbat buni ussangiz, bunisini, buni ussa, bunisini shunaqa yirlatib ketaveradi. Ya'ni ko'proq variant degani odirning olishga, hosildorlik olishga. O'sib ketishi vegetativ, tez rivojlanib tepaga ketib qolmaydimi? Yo'q, generativ tomon ko'p. Ha, vegetatsiyadan ko'ra generativ tomon kuchli. Ya'ni bu qancha bo'g'im oralig'i kichkina bo'lsa, u degani ana hosildorlik yuqori bo'l degan. Ya'ni bo'g'im qancha o'sadigan bo'lsa, tez o'sib ketib qoladi. Shuning uchun kaltaligi biz yutug'imiz. Vegetatsiyasi. Hozir Zafar aka, terim qildik deyapsiz. Bir kunda umumiy ekilgan joy bu yerda 1 gektar 20 sotka. 20 sotka, shunday. 1 gektar 20 sotka. Bir kunda qancha terimga chiqdingizlar? Ya'ni miqdori necha tonnagacha terim qildingizlar bir kunda tergan paytda? Endi mana o'sha 10-sentyabrda terim boshlagan bo'lsak, ya'ni 10 kun davomida tinimsiz terganmiz, har kun terilganda. Har kun terganmiz. Har kun terilganda eng ko'p 2 ton 200 ga chiqdi. 2 ton 200. Har kun terilgan faqat.
Ana bugün ben 2 tonu çıkayım, biz ertaga 2 tonu 2 su şunday. Yaxşı. Asıl darlığı şunday beriyat. Asıl darlığı yaxşı demek. Zafer aka, bu masa sizge bu gibrid, Nemo gibridimiz makul düştü mü? Başka ekken gibridler sizge karagandı. Bu istihonada bilishimiz bo'yicha boshqa xil gibridlarni ham ekib ko'rgansizlar. Endi ekadigan bo'lsak, yanagilar men rahbar uchun tavsiya qilaman dedi. Shuni tavsiya qilasiz. Ekishga yanagilar nima ekasan desa, masalan, chi, mana shu gibrid tavsiya qilaman, ya'ni shuni ekaylik deyman. Endi buni hozir qancha davrgacha, qaysi davrgacha bormoqchisizlar? Endi bu agar atablan yoqilmaydigan bo'lsa, o'sha sovuq tushguncha olib boriladi. Qachon sovuq tushgan bo'lsa shuncha olib. Yana ma'lumot uchun aytib o'tamiz. Bu yerda o'z bu issiqxonada issiqlik yo'q, ya'ni gaz bilan isitasizlar bu issiqxonani. Ha, gaz isitilar, lekin gaz yo'q lekin. Lekin hozir gaz ulanmaganligi uchun endi shuni ham inobatga olish kerak. Bu kechqurunlar hozir harorat orası kunduz bilan teraport 11 gacha tushyapti. Teraport 11 gradusgacha tushib ketyapti deyaptilar. Kechqurun paytda shunaqa bo'lsa ham bu stressga tushib qolmasdan mana meva tugishda, mevani katta qilishda davom etyapti. Endi bu asli bahorda o'zi bu gibridimiz, Nemo gibridimiz juda ham yaxshi ko'rsatkichlarni bizga bergan. Boshqa joylarga ketganimizda hosildorligi ham bundan ham yaxshiroq joylar bor. Endi hozir Zafar aka aytayaptilar, biz bahorda ham xudo xolasa bu gibridni ekamiz deb. Inshaalloh xudo xolasa, Alloh nasib qilsa, shunday ekamiz xudo xolasa hammasiga. Rahmat sizga, Zafar aka. E'tiboringiz uchun rahmat hammaga. Sog' bo'linglar. Bizani AgroHouse kuzatishda davom etinglar va biz sizlarga sifatli va foydali kontentlarni, videolarni qo'yib borishga harakat qilamiz. Sog' bo'ling.